Assalomu alaykum barcha ustozlarimizga. Attestatsiya video video darslarimiz davom etadi. Bugungi darsimizda biz 27-aprelda attestatsiya imtihonida tushgan ehtimollar nazariyasiga doir ba'zi masalalar tahlilini birgalikda dars davomida ko'rib chiqamiz. Albatta videoni ko'rishdan oldin like va kommentariyadan qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Sababi YouTube'ning algoritmlariga binoan bizning video darslarimiz qanchalik ko'p like va kommentariya to'plasa, shunchalik ko'plab ustozlarimizning e'tiboriga tushar ekan. Bugungi testlarimizda asosan biz formulasiga qo'llaniladigan, shu formulasi asosida ishlanadigan masalalar tushgan ekan. Bundan tashqari Bernoulli ham bor, uni ham tushuntirib ketaman. Ko'ramiz, aslida bu formula qanaqa va masalalarda tatbiqi qanaqa bo'ladi, shu haqida bugun gaplashamiz. Bez formulasi. Aytaylik, A hodisa hodisalarning to'la gruppasini tashkil etadigan, hodisalarning to'la gruppasini tashkil etadigan birgalikda bo'lmagan B1, B2 va hokazo BN hodisalarning gipotezalarining biri ro'y berishi shartidagina ro'y berishi mumkin bo'lsin deyapti. Agarda A hodisa ro'y bergan bo'lsa, u holda gipotezalarining, demak, ehtimollarni ushbu Bayes formulasi bo'yicha bizga baholashimiz yoki hisoblashimiz mumkin ekan. Endi mana bu formulalar, mana bu PA pastda asos turibdi, B inchisi P qavs ichida BI ko'paytiramiz. BI pastga kelyapti, keyin A taqsim PA. Bu yerda I 1 dan engacha bo'lgan, demak, sonlar va PA qanaqa hisoblanadi? Mana bu yerda ko'rsatilib o'tilgan. Aslida bular nimani bildiradi? Hozir, demak, buni mana shu formulani biz masalada qanaqa qilib ishlatamiz, shunda batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. Xo'p. 97-masalaga qaratamiz. Ha, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Umuman olganda mana shu testlarimiz Gumurman kitobidan tushgan ekan, shu uchun ham aynan tushgan testlarni bugun tahlil qilib beraman. Qaraymiz. 97-masala. Ikkita avtomat bir xil detallar ishlab chiqaradi. Bu detallar keyin umumiy konverga o'tadi. Birinchi avtomatning unumdorligi ikkinchi avtomatning unumdorligiga nisbatan 2 marta ko'p deydi. Birinchi avtomat o'rtacha hisobda detallarning 60%ini, ikkinchi avtomat esa o'rtacha hisobda detallarning 84%ini a'lo sifatli ishlab chiqaradi. Konverda tavakkaliga olingan detal a'lo sifatli bo'lib chiqdi. Bu detalni birinchi avtomat ishlab chiqarganlik bo'lish ehtimoli nimaga teng deydi? Endi bizda birinchi avtomat bor va ikkinchi avtomat bor. Birinchi avtomatning, demak, ish unumdorligi ikkinchisiga nisbatan 2 marta ko'p. Bu nima bo'ladi? Bu bizda P1. P1, demak, nima bo'ladi? 2 ta. Buni agarda men B1da birinchi avtomatda ish unumdorligini 2x desam, ikkinchisi x bo'ladi. Jami 3x bo'ladigan bo'lsa, 2x taqsim x plusdan 2x. Bu 2 taqsim 3. Ya'ni bizga qanaqadir zadaniya beriladigan bo'lsa, o'sha zadaniyani 2 taqsim 3 qismini, demak, birinchi avtomat qiladi. Ikkinchi avtomat esa o'sha zadaniyani x taqsim x plus 2x 1 taqsim 3 ni qiladi. Bizga task qo'yildi. Taskda 3 dan 2 sini birinchi avtomat, chunki ishindorligi 2 marta katta, zadaniyani qolgani 3dan 1 ni ikkinchi avtomat qiladi va to'liq zadaniyani 1 butun deb oladigan bo'lsak, 2 taqsim 3 plusdan 1 taqsim 3, mana 1 hosil bo'lyapti, ko'rishimiz mumkin. Shunga nisbatan hamma masala shunday ketadi. Bu yerda mana yuqoridagi, demak, A hodisa hodisalarning to'la gruppasini tashkil etadigan birgalikda bo'lmagan B1, B2, BN hodisalarning gipoteza. Gipoteza bu farazlarning biri ro'y berishida shartidagina ro'y berishi mumkin bo'lsin deyapti. Va biza hozir mana bu P1larni topib oldik. P1 bilan P2 ni. Endi ikkinchi qismiga o'tamiz. Birinchi avtomat o'rtacha hisobda detallarning 60%ini, ikkinchisi esa 84%ini a'lo bajaradi. Bu degani P1A. Ya'ni bu nimani anglatadi? A hodisa, biz A hodisani qaraydigan bo'lsak,
o'sha a hodisada b1ni demak qanaqa chiqishi? A'lo chiqishi 0,6 demoqchi a hodisada. Mana bu yuqorida biz a hodisani bitta to'plam deb qaraydigan bo'lsak, mana shu nimalardan tashkil topgan? B1, B2 va hokazo BN hodisalarining gipotezalarining o'sha gipotezalardan tashkil topgan bu narsa. Shunda a hodisa demak ishlaganda B1 0,6 ga teng bo'ldi. Xuddi shunday P B2 nimaga teng bo'ladi a hodisa ishlaganda? Detallarni a'lo chiqishi 0,84 ekan. Endi bizdan nimani so'rayapti? Konverda tavakkaliga olingan detal a'lo sifatli bo'lib chiqdi. A'lo. Endi bu detalni birinchi avtomat ishlab chiqarganligi ehtimolini bizdan toping deb so'ragan ekan. Bu uchun nima qilamiz? Bizga masalada shart qo'yilgan o'sha detal birinchi avtomatdan chiqqan bo'lishi kerak. Biz PA hodisasini birinchi navbatda o'zini topa olishimiz kerak. PA hodisa nimaga teng bo'ladi? P1 ko'paytiraman P1A plusdan P2 ko'paytiraman P2A bo'ladi. Va buni hisoblaydigan bo'lsam P1 2 taqsim 3 ko'paytiraman P1A 0,6 3 taqsim 5 degan. Plusdan P2 1 taqsim 3 demak P2A 84 taqsim 100 4 ga bo'ladigan bo'lsam 21 taqsim 25 bo'ladi. 2 ta 3 6 taqsim 15 plusdan 21 taqsim 75 bo'ladi. Bunga 5 tadan bersam 5 x 6 30 30 ga 21 51 taqsim demak 75 bo'ladi. 3 ga bo'ladigan bo'lsak 17 taqsim 25. Endi masalaning oxirgi qismiga keldik. Konverda tavakkaliga olingan detal a'lo sifatli bo'lib chiqdi. Endi nimani so'rayapti bizdan? Bu detalni birinchi avtomat ishlab chiqargan bo'lish ehtimoli toping. Endi bizdan nimani topishimiz kerak? O'sha a hodisa uchun b1ni topishimiz kerak. Bunda nima teng, nimaga teng bo'ladi bu? Demak, p b1 ko'paytiraman p b1 a taqsim p a hodisa. Bu p a hodisa deganim jamiga bo'laman. Mana bu yerda biz jamini hisobladik-ku. Shunda p b1 ko'paytiraman p b1 a. Bizda bu hisob kitob qilindi desam qilinmagan ekan. Ha, mana bu yerdan olsak bo'ladi bu narsani. Nima bo'ladi? Mana bu yerga ham yozib qo'yik. P b1 ko'paytiraman p b1 a barobar 2 taqsim 3 ko'paytiraman 3 taqsim 5 6 taqsim 15 bo'ladi. Endi 6 taqsim 15 bo'laman nimaga? P a hodisasining o'zi 17 taqsim 25 ga teng ekan. Endi 6 taqsim 15 ko'paytiraman 25 taqsim 17. Shunda bu bilan bu qisqaradi. 25 ni 5 ga bo'lsam, demak 5 bu 3 6 kere 5 30 taqsim 3 da 17 51. Endi bu yana qisqara 3 ga 10 taqsim 17 degan natija chiqadi. Demak bu detalni birinchi avtomat ishlab chiqarilganligi bo'lish ehtimoli 10 taqsim 17 ga teng ekan. Agar bu avtomatni demak ikkinchisini ishlab chiqarish ehtimoli, ya'ni birinchisi emas, ikkinchisi bo'lganda qanaqa bo'ladi? P A B 2. Ya'ni farazga ko'ra buni B 2 ishlab chiqarish, hodisaga ko'ra bu A hodisaga ko'ra B 2 ishlab chiqarish ehtimoli esa P B 2 ko'paytiraman P B 2 A taqsim to'la P A ga bo'lib yuboramiz. Shunda B 2 ishlab chiqarish ehtimoli kelib chiqarkan. Juda ham oson bir tushunib olsak, javobi demak 10 taqsim 17 chiqdi. Endi keyingi masalaga o'tamiz. 99-chi masala testga ham tushgan. Benzin kolonkada joylashgan shassedan o'tadigan yuk mashinalar soni o'sha shassida o'tadigan yengil mashina soniga nisbati 3:2.
Demek camı nima bo'ladi? Yük mashinalar plusdan yengil mashinalar. Agarda 3 2 nisbatda bo'ladigan bo'lsa 3 ga plusdan 2 ga jami 5 ga teng. Birinchi o'rinda shuni yozamiz. Yuk mashinaning benzin olish ehtimoli 0,1 ga teng. Benzin endi yengil mashinani, demak, benzin olish ehtimoli 0,2 ga teng. Benzin kolonkada yoniga benzin olish uchun mashina kelib to'xtadi. Uning yuk mashina bo'lish ehtimoli nimaga teng deyapti? Biza berilgan ma'lumotlarni yoza olamiz. Bizada birinchi o'rinda PB1. Katta yuk mashinasi uchun. PB1. Demak, bu yerda yuk mashinasi. Yuk mashinasi 3K edi. 3K jami mashina 5K. 3 taqsim 5 bo'ladi buniki. Endi PB2niki bu yerda 2 bo'lyapti. 2K taqsim 5K. 2 taqsim 5. Endi yuk mana bu yerda yuk mashinaning benzin olish ehtimoli 0,1 ga teng. Bu nima degani? P, B1, A. Ya'ni A hodisa uchun P1 gipotezasi. Bu 1 taqsim 10 ga teng. Endi xuddi shunday P, B2, A uchun P, B2, A uchun bu nimaga teng bo'ladi? 2 taqsim 10, 1 taqsim 5 ga teng. Endi benzin kolonkada yoniga benzin olish uchun mashina kelib to'xtadi. Uning nima yuk mashina bo'lish ehtimoli nimaga teng? E'tibor qaratamiz, yuk mashina bo'lish ehtimoli birinchisiga nisbatan qaratilyapti. Har doim biz birinchi o'rinda PA ni topib olishimiz kerak. PA PB1 ko'paytiramiz. PB1 A. Agar 3ta bo'lsa 3ta, n ta bo'lsa n ta shunaqa yoziladi. Plusdan PB2 ko'paytiraman PB2 A. Va bizdan nima so'ralyapti? P A B1 so'ralyapti bizdan. A B1 nimaga teng? PB1 ko'paytiraman PB1 A bo'laman jami, demak PA ga. Mana shu narsa bizdan so'ralyapti. Mana bu PAB1 nimani bildiradi desa, o'sha benzin kolonka yoniga benzin olish uchun mashina kelib to'xtagan bo'lsa, uning yuk mashina bo'lish ehtimoli. Mana A hodisa, mana bu B1 bo'lishi kerak. Endi buni hisoblaymiz. Barobar PB1 nimaga teng bizada? Qarayman. 3 taqsim 5 ko'paytiraman PB1 A 1 taqsim 10. Plusdan PB2 2 taqsim 5 1 taqsim 5 ga teng. 3 taqsim 50 plusdan 2 taqsim 25. Bunga 2tadan 7 taqsim 50 bo'lyapti. Endi PB1 ko'paytirib PB1 A. Bu bizada bor. 3 taqsim 50. Mana bu 3 taqsim 50 bo'laman. Nimaga? 7 taqsim 52. Barobar 3 taqsim 7 degan natija qoladi. Bundan xulosa qiladigan bo'lsak, benzin kolonka yoniga benzin olish uchun mashina kelib to'xtagan bo'lsa, demak uning yuk mashina bo'lish ehtimoli 7dan 3ga teng ekan. Agar uni yengil mashina bo'lish ehtimoli nimaga teng desa, PAB2 ni topishim kerak. Bunda nimaga teng bo'ladi? PB2 ko'paytiraman PB2 A taqsim jami PA ga bo'lib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 2 taqsim 5 ko'paytiraman 1 taqsim 5 bo'laman PA jamiga 7 taqsim 52 barobar. Shunda 2 taqsim 25 ko'paytiraman 50 taqsim 7 bo'ladi. Va bu bilan bu qisqaradi. Shunda 50 25 ga 2 4 taqsim 7 qoladi. Yoki bo'lmasa o'zi bizda ikkita holat bor. O'sha benzin kolonka oldiga kelganda yoki yuk mashina bo'ladi yoki yengil mashina. Mana shu natijani men to'la ehtimol birdan ayirib qo'ysam ham 4 taqsim 7 qoladi. Endi bu ikkita holat bo'lgani uchun shunaqa bo'lyapti. Agar ko'proq holat bo'ladigan bo'lsa, albatta formuladan foydalanishimiz kerak bo'lar ekan. Juda ham oson. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q.
Lekin o'rganib qo'yish kerak. Ertaga masalan imtihonda shunga aynan o'xshash masala kelib qolishi mumkin. Aynan o'zi bo'lmasa ham. Chunki sababi ustozlarimiz ko'pchiligi aytyapti. Aynan bundan oldin ikkita dars chiqargan bo'lsam, aynan shu testga o'xshashlar kelyapti, faqat sonlari boshqacha deyapti. Shuning uchun ham albatta javobini yozmaymiz. Yechilishini yaxshilab o'rganib olishimiz kerak. Algoritm bir xil qiyin emas umuman. Videomiz yozilyapti yaxshi. Unda keyingi masalaga o'tamiz. Ikkita perforatchi ayol turli perforatlarda bir xil komplekt perfokartalar tayyorlaydi. Birinchi perfokartachi ayolning xatolik yo'l qo'yish ehtimoli 0,05 ga. Ikkinchi perforatchi ayol uchun bu ehtimol 0,1 ga teng. Perfokartalarni tekshirishda xatolikka yo'l qo'yilganligi aniqlandi. Birinchi perforatchi ayol xato qilinganligi ehtimolini toping. Ikkala perforator ham buzilmagan deb faraz qilinadi, deyapti. Endi qaraydigan bo'lsak, biza yuqoridagi masalaga e'tibor beradigan bo'lsak, birinchi P1, P2 ni topib oldik. Har doim. P1, P2. Bu yerda qanaqadir nisbat beriladi. Endi bu yerda bizada P1 ham 1 taqsim 2 ga teng. P2 ham 1 taqsim 2. Ikkita perforatchi ayol. Demak, mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, bu yerda mashinalarga nisbatan gap ketyapti. Qanaqadir bir bo'lakni qismlarga bo'lyapmiz. 5 dan 3 qaysiga to'g'ri keladi? 5 dan 2 qaysigadir to'g'ri keladi soniga nisbatan. Endi bu yerga ishunvorlikka nisbatan bo'ladigan bo'lsa, ikkalasi ham 2 dan 1. Bo'ldi, 2 dan 1 qo'shsak 1 bo'ladi. Endi birinchi perforatchi xatolikka yo'l qo'yish ehtimoli P1A bilan belgilayman. Bu 0,05. 5 taqsim 100 yoki 1 taqsim 20. İkinci perforatçı üçün isə 1 taqsim 17. Endi perfokartalarını tekşirişdə xatolikka yol qoyuldu deyapti. Va nimani soruyapti dedim? Birinci perforatçı ayol xato qilganligining ehtimoli nimaga teng deyapti? Bu degani P1 ko'paytiraman P1A taqsim nima bo'ladi bizda? Jami PA. A hodisaga nisbatan. A PA ni o'zi qanaqa topiladi? PA ni o'zi P1 ko'paytiraman P1A plusdan P2 ko'paytiraman P2A ga teng. Endi mana bu yerda PA B1 biz hisoblashimiz kerak. PA B1 uchun gipotezani. Xo'p. Endi PA'ni topadigan bo'lsam, men nima qoladi? P1 1 taqsim 2 ko'paytiraman 1 taqsim 20 plusdan 1 taqsim 2 ko'paytiraman 1 taqsim 10 barobar 1 taqsim 40 plusdan 1 taqsim 20 1 taqsim 40 plusdan 2 taqsim 40 3 taqsim 40 ga teng bo'ldi. Endi biza buni hisoblab qo'yadigan bo'lsak, P1 ko'paytiruv P1A bizada bor. 1 taqsim 20, 1 taqsim 2 ko'paytiruv 1 taqsim 20. Va shuni biza bo'lib qo'yishimiz kerak 3 taqsim 40 ga. Bo'laman 3 taqsim 40. Va bu 1 taqsim 40 ko'paytiraman 40 taqsim 3. Natija 1 taqsim 3 ga teng bo'lar ekan. Endi bu yerda birinchi perforatchi ayol xato qilganligining ehtimoli nimaga teng bo'lsa 1 taqsim 3. Agar ikkinchisiniki so'rasa 1 minus 1 taqsim 3. 2 taqsim 3 yoki yuqoridagi formulaga qo'yib qo'ysak ham bo'ladi. Hozir bizga ikkita holat berilib, ikkita ayol bor, shuning uchun 2 taqsim 3 birdan ayirib qo'ydik. Bir nechta holatlar bo'ladigan bo'lsa, albatta formulaga qo'yganimiz ma'qulroq. Menimcha tushunarli bo'ldi. Va oxirgi masalamiz, adashmasam, mana bu yerda bor ekan. Bu ham testga tushgan. Faqatgina agar sizga ham mana shu test o'zi bugun gruppalarda juda ham ko'p aylandi. Ko'pchilikda bu chiqmagan ekan. Shu bitta narsani aytib o'tishim kerak. Mana bu yerda faqat 55% xato ketib qolgan. 55% emas, 50% bo'lishi kerak masalada. Agar sizga testga imtihonga kirgizda aynan shu masala tushgan bo'lsa, 55% bo'lib kelgan bo'lsa va javobida 5 taqsim 11 bo'ladigan bo'lsa, siz apellyatsiyaga bersangiz bo'lardi bu narsani. Hozir nimaga bu 55% bo'lmasligi kerak, men tushuntirib o'tib ketaman. Bu ham o'zi
tarjima qilingan kitob gumonman shu uchun ham ba'zi bir xatoliklar bo'lishi mumkin. Agarda o'zini rasmiy kitobdan olmagan bo'lmasa testda. Balkim 50% bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Endi attestatsiyaga albatta kirmaganimiz uchun men buni bilmayman. Va aniq javobni ham ololmadim ustozlardan. Ixtisoslashtirilgan kasalxonaga bemorlarning o'rta hisobda 55% ka kasallik bilan qaraymiz. 55% ka kasallik. 30% L kasallik bilan. 20% M kasallik bilan. Endi kasalxonadagi odamni yoki bir butun yoki X yoki 100% deb oladigan bo'lsak, hozir mana bu uchalasini qo'shadigan bo'lsam nima bo'ladi? 55 ga 30 85 105% bo'lib ketadi. Bu real noto'g'ri narsa. Bizlar butun 100% oladigan bo'lsak, qismlarga yoki foizlarga bo'ladigan bo'lsak, demak taqsimlaymiz. Shu uchun ham keyin bu narsani men tekshirib ko'rdim, official kitobidan kitobga qaraganimda bu 55 emas, 50 turgan ekan. Mana bu 50 turgan ekan. Va mana shu 50% deb masalaga yechim qilganimda javobi to'g'ri chiqdi. Ixtisoslashtirilgan kasalxona bor. Ya'ni bir xil algoritmda ketadi masalan yechilishi TB1 uchun. Nimaga teng? 50% ka kasallik bilan. Bu 0.5 degan 1/2. Endi L kasallik bilan TB2. L kasallik degani bu qancha foizga to'g'ri kelyapti? 30%. 30% degani 3/10. Va 20% M kasallik bilan TB3. M kasallik bilan 20% 1/5 bo'ladi. 0.2, 0.3, 0.5 hammasi yig'indisi 1 ga teng, to'g'ri. Endi shu kasalliklar bilan qabul qilindi. Ka kasallikni to'liq davolash ehtimoli 0.7. Bu nima degani? T demak B1A. 0.7 ga teng. Ikkinchi kasallik L va M kasalliklar uchun P2A uchun nimaga teng? 0.8 ga. P3A uchun bu 0.9 ga teng. Kasalxonaga qabul qilingan bemorlar butunlay sog'ayib ketdi. Bu bemor K kasallik bilan og'rigan bo'lish ehtimoli nimaga teng deyapti? Endi o'sha K kasallikka nisbatan biz gipoteza farazi hisoblaymiz. K kasallik birinchi o'rinda turibdi. Ya'ni P B1 ko'paytiraman P B1 A bo'laman jami P ga. P A ga. A bizda P A nimaga teng? Bu P A B1. Jami P A ni o'zi bizda P B1 ko'paytiraman P B1 A plusdan P B2 ko'paytiraman P B2 A plusdan P B3 P B3 A bo'lyapti mana. Jami P A ni topadigan bo'lsak. Endi buni hisoblaymiz. Barobar 1/2 ko'paytiraman 0.7 degani 7/10 plusdan 3/10 ko'paytiraman 8/10 4/5 plusdan 1/5 ko'paytiraman 9/10 ga. 7/20 plusdan 12/50 plusdan 9/50. Umuman qilib yuz berorsak bo'ladi. Demak 1/2 7/10 20 yuz beradigan bo'lsak, bunga 5 tadan bularga 2 tadan bo'ladi. Bunga ham 2 tadan. 14 plusdan 24 plusdan 18 va bo'laman nimaga? 100 ga. Barobar. Shunda
20, 30, 33, 38, 48, 48'ge 8, 54. 56. 20, 30, 34, 38, 48, 56 taqsim 100. PB1 ko'paytiraman. PB1A. 7 taqsim 20. 7 taqsim 20 bo'laman 56 taqsim 100 bo'ladi. Endi bizda nimaga teng bo'ladi? Buni hisoblab qo'yadigan bo'lsak, 2 taqsim 20 ko'paytiraman 100 taqsim 56. Bu bilan bu qisqaradi 5. Bu bilan 56 bilan 7 qisqaradi. 7 karra 8 56 barobar 5 taqsim 8 bo'lyapti. 5 taqsim 11 ekan javobi. Demak, qaydadir xato hisoblab ketdik. Qaytadan ko'ramiz. Hisob kitobni. Tak. 1 taqsim 2 0.7, 3 taqsim 10 0.8, 1 taqsim 5 0.9. PB1A, PB1A. 1 taqsim 2 ko'paytiraman. 7 taqsim 10 plusdan. 3 taqsim 10 ko'paytiraman. 4 taqsim 5 plusdan. Hop, 1 taqsim 5 ko'paytiraman. 9 taqsim 10. 1 taqsim 5, 9 taqsim 10. 7 taqsim 20 plusdan. 12 plus 9, 19 taqsim 50 ekan. Shu yerdan adashib ketgancha. 19. Yo'q. 3 kere uzr 19 debman. 3 kere 4 12, 12 ga 9 21. 21 taqsim 50 bo'lyapti bu narsa. 12 ga 9 21. Endi u maxraj beradigan bo'lsak, bunga 5 tadan, bunga tag 2 tadan bersam 35 plusdan 42. Ha, xato ketgan ekan. 100. 77 taqsim 100 bo'ldi. Maxraj yozaman suratga. 7 taqsim 20 o'sha bo'laman 77 taqsim 100 bo'lyapti. 7 taqsim 20 ko'paytiraman 100 taqsim 77. Bu bilan bu qisqaradi 5, bu bilan bu qisqaradi 11. Natija 5 taqsim 11 ga teng bo'ladi. Mana javob ham xuddi shunga teng. Hozirgina hisob kitobda xato ketib qolgan ekan. Meningcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Yaxshilab o'rganib olamiz masalani. Kechilishini. Keyingi masalaga o'tamiz. Bernoulli formulasi juda ham oson bu ham. Testlarda ham ko'p kelyapti, attestatsiyada ham. Shuning uchun ham yaxshilab o'rganib qo'yishimiz kerak. Biror hodisani kuzatish uchun bir nechta tajriba o'tkazilsa, umuman olganda ehtimollar nazariyasida tajribalar soni ko'payib ketganda hisoblash ham biroz qiyinlashadi. Qanaqadir siz nechtadir tajriba o'tkazasiz, shundan nechtasi o'xshaydi yoki nechtasi o'xshamaydi. Mana shu holatda bizga Bernoulli formulasi yoki Bernoulli teoremasi yordamga keladi. Biror hodisani kuzatish uchun bir nechta tajriba o'tkazilsa, bu tajribalar bir-biriga bog'liq bo'lishlari yoki bog'liq bo'lmasligi mumkin ekan. Faraz qilaylik, bog'liq bo'lmagan n-ta tajriba o'tkazilayotgan bo'lib, har bir tajribada kuzatilayotgan a hodisaning ro'y berish ehtimoli pga teng. Har bitta, demak, tajribada kuzatilayotgan a hodisaning ro'y berish ehtimoli pga va ro'y bermaslik ehtimoli qo'yga teng. Ya'ni 1 minus pga teng. Kuzatilayotgan a hodisaning n-ta tajribada kamata ro'y berish ehtimoli quyidagi PNK formula Bernoulli teoremasi orqali qo'llanilgan. Va testda tushgan bir masalani yechimini ko'ramiz. Xo'p, havo bulutli bo'lish ehtimoli P 3 taqsim 4 ga teng. Mana P 3 taqsim 4. Bo'l. Endi biza, demak, agar bulutli bo'lish 3 taqsim 4 ga teng bo'lsa, bo'lmasligi 1 minus 3 taqsim 4 ligi bor. Bu 1 taqsim 4 ga teng. Endi bizada mana bu yerga e'tibor qilamiz. N ta tajriba bo'ldi va o'sha n ta tajriba o'tkazilayotgan bo'lib, har bir tajribada kuzatilayotgan a hodisaning ro'y berish ehtimoli p. N tadan, demak, katasi ro'y berdi deylik. Bizada hozir 6 ta kundan 4 kuni bulutli bo'lish ehtimoli deyapti. Agar n barobar 6 ga teng bo'ladigan bo'lsa, shundan k barobar 4 ga teng bo'lib qoladi. Masaladan bir e'tibor qilaylik. N ta tajriba o'tkazilayotgan bo'lib, har bir tajribada kuzatilayotgan a hodisaning ro'y berish ehtimoli p. Ro'y bermaslik ehtimoli q'ga teng. Bizada 6 ta tajriba bor. Demak, mana bu 4 ta kunni bulutli bo'lishini so'rayapti bizdan. Endi tayyor formulaga qo'yaman. P n
n bize de 6 k 4. Nima keting? Mana bu n faktorial taqsim k faktorial n minus k faktorial s n dan k bo'ladi bu. Ko'paytiraman p darajasi k, q darajasi n minus k bo'ladi. Xuddi shunday s 6 dan 4 ko'paytiraman p darajasi k 3 taqsim 4 darajasi k 4 ga teng. Q darajasi 1 taqsim 4 bu n minus k ga teng. N 6 k 4 ga teng. Barobar s 6 dan 4 3 taqsim 4 ning 4-chisi ko'paytiraman 1 taqsim 4 ning kvadrati. Avval hisoblab qo'yadigan bo'lsak 6 faktorial taqsim 4 faktorial ko'paytiraman 2 faktorial bo'ladi. 6 6 dan 4 kelsa 2, keyin 4 ni o'zi ko'paytiraman 3 ning 4-chisi taqsim 4 ning 6-chisi bo'lyapti. Shunda bu 5 ko'paytirib 6 taqsim 2 ko'paytiraman 3 ning 4-chisi taqsim 4 ning 6-chisi. 15 ko'paytiraman 3 ning 4-chisi taqsim 4 ning 6-chisi. Demak, javob bo'lar ekan. Buni o'zingiz soddalashtirib qo'yasiz. Xo'p, shu bilan darsimizni tugatamiz. Keyingi darsimizda nima bo'ladi? Batafsil zo'r qilib tushuntirib beraman, Xudo xohlasa. Birinchisi funksiyalar. Funksiyalar, ya'ni qanaqa? Hozir testlarda kelyapti. Hosila va grafiklar qatnashadi. Qatnashgan. Hosila va grafiklar qatnashgan funksiyalar. Ikkinchisi, demak, differensial tenglamalar. Tenglamalar bir jinsli. Bunga unchalik ham chuqur kirib ketmaymiz. Hozir testda soddalari kelyapti. Unchalik qiynalmas. Soddagina differensial tenglamalar kelyapti. Ya'ni x larni bir tomonga, y larni bir tomonga yop integral olasiz bo'ldi. Bunga chuqur kirib ketmaymiz. Differensial tenglama ham juda ham katta mavzu bu oliy matematikada. Funksiya, differensial tenglamalar, keyin integrallar. Integrallar. Mana shu uchta mavzuni Xudo xohlasa chiroyli qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Albatta, YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa ertaga chiroyli bitta dars bo'ladi. Kanalga yuklab qo'yaman. Shu bilan, demak, darsimiz o'zini qo'yasiga yetadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Hodiyev Lutfullaxon bo'ldi.